Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam muborak hadisi shariflarda va sallu alayya fa inna salatakum tablughuni haythu kuntum dedilar. Menga qayerda bo'lsa salovat aytinglar, sizlarda aytayotgan salovatinglar menga yetib keladi dedilar. Qayerda bo'lsa, haythu ma kuntum. Qayerda bo'lsalaringiz ham menga salovat ayting, siz aytayotgan salovatingiz menga yetib keladi dedilar. Xudoyo taborak va taolo Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning shafoatlaridan hammamizga nasib qilsin. Muhtaram jamoat, Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning shafoatlarisiz hech qanday inson jannatga kira olmaydi, tushuninglar shuni. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam mezon tarozisini yonida turadilar. Sirot ko'prigini ustida turadilar. Havzu Kavsar suvini ustida turadilar. Mana shu holatga hammani qadami yetib boradi. Hammamiz boramiz. Agar bugun salovat aytsak, inshaallohu va robbil izza sirot ko'prigidan toyilmaymiz, Havzu Kavsar suvini ichamiz, Alloh nasib qilsin. Tarozini pallasida bizni bitta aytgan salovatimiz hamma gunohlarimizni kechirib yo'qotishga sabab bo'ladi. Man salla alayya marratan amarallohu hafizaihi an la yaktuba alayhi thalathata ayyamin. Ummatim menga bir marta salovat aytsa, Alloh jalla va alo farishtaga buyruq qiladi. Chap tomonda gunohni yozayotgan farishtaga: "Ey banda, ey farishta, meni mana bandamga 3 kun gunoh yozmay turasan, chunki u meni habibimga salovat aytyapti." Nimaga odamlar salatan noriyani 4444 o'qiyapti? Nimaga salatan tunajjinoni 70 ming o'qiyapti? Salovatlarning fazilati o'ta ham ko'p. Salatul Fotih o'qiyapmiz. Salatul Azimiyya o'qiyapmiz. Salatul Shifo o'qiyapmiz. Muhtaram jamoat, salovat rak kasali shifo topyapti-da salovat aytib, tushunasizmi? Tabiblar sen tuzalmaysan desa, sen Allohdan kuchlimiding? Payg'ambar alayhissalatu vassalomdan kuchlimisan deb salovat aytyapti. Dardiga shifo topib, menga bizga minnatdorchilik bildiryapti. Salovati sharifa shunaqa ulug' ibodat. Alloh hamma bemorlarimizga shifo bersin. Hammamizga Payg'ambarimiz alayhissalatu vassalomning shafoatlaridan nasib qilsin.